Assalomu alaykum, hurmatli akademiya tinglovchilari, bugun sizlarni 2019-yil 26 noyabr kuni O'zbekiston Respublikasida bo'lib o'tgan voqea-hodisalarni qisqacha tafsilot bilan tanishtirib o'tamiz. Dastlab o'sha yangiliklar rejasi bilan batafsil aytib o'tamiz. Birinchi, yangi tartibdagi soliq kodeksi bilan qanday yangiliklar joriy qilinmoqda? Sergeli tumanining nomini o'zgartirish taklifi bildirilmoqda. Tojikistonning qator mamlakatlarida O'zbekiston fuqarolari uchun saylovda muddatdan oldin ovoz berish tashkil etilishi, O'zbekistondagi ilk bank o'z xalqaro obligatsiyalarini chiqardi. Qish g'ami O'zbekistonda deyarli 500,000 tonna zaxira to'planadi. Markaziy bank raisi qayta qo'llash stavkasi haqida o'z fikrini aytdi. Bir so'nggi Andijonda 51 ta bolalarni sunnat to'yi marosimi o'tkazilganligi haqida. Demak, dastlab yangi tahrirdagi soliq kodeksini ishlab chiqish jarayoni haqida. Bu hozir bu hujjat loyihasi birlamchi ahamiyatga ega bo'lishi uchun O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasida qizg'in bahs-munozaralar amalga oshirilyapti. Asosan soliq kodeksida 8 ta yo'nalishda jiddiy o'zgarishlar amalga oshirilishi kutilyapti. Ya'ni birinchisi, amaldagi tartibga ko'ra mulkni tekin berish qo'shilgan qiymat solig'iga tortilib kelingan bugungi kunga qadar. Endi esa mana shu tartib bekor qilinishi va bu albatta iqtisodiy asoslangan bo'lishi talab etiladi va shundagina bu qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilinishi nazarda tutiladi. Shuningdek, loyihada soliq solinadigan baza borasida ham yangilik kiritilishi aytib o'tilgan. Unga ko'ra soliq solinadigan bazani bozor narxlari asosida aniqlashtirish tartibi joriy etilishi ko'zda tutilmoqda. Bundan tashqari, asosiy vositalar uchun qo'shilgan qiymat solig'i 12 yoki 36 oy ichida hisobga olinishi ko'zda tutuvchi tartib chiqarib tashlanadi va bir martalik tartib joriy qilinadi. Bundan tashqari, yana bir muhim o'zgartirish shundan iboratki, nogironlik jamiyatlari asosida tashkil etiladigan subyektlarda qo'shilgan qiymat soliqlari ozod qilinadi, ya'ni ular tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlarni realizatsiya qilishda qo'shilgan qiymat solig'i hisobga olinmaydi. Navbatdagi yangilik, bugungi kunda o'sha Yevropaning bir qator rivojlangan davlatlarida bu tizim mavjud, ya'ni o'sha xorijiy sayyohlar kelganda ularni xarid qiladigan mahsulotlari uchun qo'shilgan qiymat solig'i ya'ni qaytarib beriladi. Tax free ko'rinishida xuddi shu tartib O'zbekiston Respublikasiga tashrif buyuradigan sayyohlar uchun ham tatbiq etilishi ko'zda tutilmoqda. Keyingi yangiligimiz bu Sergeli tumani nomini o'zgartirish. O'zbekiston Respublikasi tomonidan xabari bor. Saylov arafasida turibmiz bugungi kunda, ya'ni o'sha saylov arafasida deputatlar tomonidan bildirilayotgan fikrlarning bittasi Yunusobod tumani 50-chi okrugdan Sotsial demokratik partiyasining markaziy kengashi a'zosi Rustam Umarov Sergeli tumani nomini o'zgartirishni taklif qilyapti. U deputat asosan bu masalani ko'tarayotganligi sabab sifatida Sergeli tumani o'zi aslida Sirg'ali tumani bilan nomlanishi, bugungi kunda bu tumanning nomi ruslashib Sergeli nomi bilan atalayotganligi va bir qator muxbirlar, ommaviy axborot vositalari tomonidan ham bu tumanning nomi Sergeli deb yoritib kelayotganligi bugungi kunda jiddiy o'sha muammo deb sanamoqda va o'zbek tilini sofligini ta'minlash, ya'ni yurtboshimiz tomonidan bu sohada amalga oshirilayotgan ishlarga o'sha yelkadosh bo'lish maqsadida biz bu tumanning nomini Istiqbol deb nomlashni taklif qilamiz deb o'z so'zini deputat yakunlagan. Navbatdagi yangilik o'sha yuqorida aytilgani kabi 22 dekabrda O'zbekiston Respublikasida saylovlar bo'ladi. Saylov qonunchiligiga asosan bizda muddatidan oldin ovoz berish tizimi 10 kun oldin yo'lga qo'yilishi mumkinligi ko'rsatilgan. Shu maqsadda O'zbekiston Respublikasini Tojikiston Respublikasidagi elchixonasi vakillari So'g'd viloyatini Xo'jand shahrida o'sha shahar hukumat rahbarlari bilan bu saylov masalalari bo'yicha, ya'ni muddatdan oldin saylov berish yoki o'sha saylov kuni Tojikiston Respublikasida istiqomat qilayotgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini saylov berish tizimini tashkil qilish, targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshirish masalasida kelishib olishdi. Ular bu sohaga tayyorligini bildirishdi va o'z navbatida 22 noyabr kuni So'g'd viloyatida o'sha 17 uchastka saylov uchastkasi tashkil etilishi va u yerda O'zbekiston Respublikasi fuqarolari ovoz berishiga kelishildi. Undan tashqari
Undan tashqari saylovdan 12 dekabr, 13 dekabr, 14 dekabr kunlari O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, ya'ni Tojikiston Respublikasi oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan va istiqomat qilayotgan fuqarolar 12, 13, 14 dekabr kunlari muddatdan oldin ovoz berish huquqiga ega bo'ldi va ular uchun alohida saylov uchastkalari va ularni tashrif buyurish vaqtlari qat'iy belgilab kelishib olindi. Keyingi navbatdagi yangiligimiz O'zbekistondagi ilk bank o'z xalqaro obligatsiyalarini chiqardi. Bu O'zbekiston Respublikasi sanoat qurilish aksiyadorlik tijorat banki 5 yil muddatga 300 million so'mlik dollar qiymatdagi xalqaro obligatsiyasini London birjasiga sotuvga qo'ydi. Ya'ni bu o'sha London vaqti bilan 8:23 da savdoga qo'yilgan bo'lsa, o'sha 10 soat 10 ga kelib, ya'ni 1.5 soatdan ko'proq vaqt mobaynida 300 million dollarlik obligatsiyalar o'zini qiymatini to'liq qopladi va undan yana 2 soat o'tib bu qiymat 8 million dollarga chiqdi va keyin yana 2 soat o'tgandan keyin esa 1 milliard 200 dollarga chiqdi va o'sha yerda savdo to'xtatildi, ya'ni bu obligatsiyalar sotilgan deb e'lon qilindi. O'z navbatda O'z sanoat qurilish bank aksiyadorlik tijorat banki obligatsiyalarining narxini keskin bo'lmasa-da bosqichma-bosqich 3 marta tushirib bordi, ya'ni u 6 dastlab qo'yilgan paytda 6.5% belgilangan bo'lsa, keyin u bosqichma-bosqich tushirib borildi. Ya'ni eng oxirgi pog'onasi 3.75%gacha tushdi. Bu o'sha chet ellik o'sha aksiyadorlar, ya'ni obligatsiyalarga qiziquvchilar tomonidan bir qator Rossiya, Turkiya kabi davlatlardagi tijorat banklarining aksiyalari bilan teng ekanligi alohida qayd etildi. Navbatdagi yangiligimiz bu qish g'ami O'zbekistonda deyarli 500 000 tonna qishloq xo'jaligi mahsulotlarini zaxiraga olish bo'yicha Vazirlar Mahkamasining qarori tasdiqlandi. Bu qarorga ko'ra asosan 4 asosiy turdagi, ya'ni kartoshka, piyoz, sabzi va guruch mahsulotlari, ya'ni 414.399 tonna mahsulotlarni qish uchun zaxiraga olish bo'yicha aniq vazifalar belgilab berildi. Ya'ni qarorga muvofiq bu zaxiraga olinadigan mahsulotlar 2020 yil 1 yanvarga qadar ichki iste'mol bozoriga yetkazib berish va savdo shoxobchalarini joylashtirish bo'yicha aniq jadval grafiklar ishlab chiqilishi belgilangan. Shu bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasidagi tog'li va borish qiyin bo'lgan joylarga ham bu mahsulotlarni bir tekisda taqsimlanishi bo'yicha barcha vazifalar mas'ullar zimmasiga yuklatilgan. Shu bilan birga bu mahsulotlarni g'amlash uchun ijtimoiy soha muassasalari o'sha zaxira omborlari sifatida ko'rsatilishi ham aniq ko'rsatib qo'yilgan. Navbatdagi yangiligimiz bu Markaziy bank raisi 26 noyabr kuni Moliya vazirligi mas'ullari bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan chiqarilgan qarorlar, ya'ni o'sha pul kredit siyosatining 2020-2022 yillar uchun mo'ljallangan asosiy yo'nalishlari haqida prezidentimizning 2019 yildagi 18 noyabrdagi inflyatsion targetlash rejimiga bosqichma-bosqich o'tish orqali pul kredit siyosatini takomillashtirish to'g'risidagi farmonda belgilangan talablarni amaliyotga tatbiq etish bo'yicha yig'ilish o'tkazishdi va yig'ilish davomida Markaziy bank raisi Mamarizo Nurmurodov Markaziy bankning qayta moliyalash stavkasi, inflyatsiya, inflyatsion targetlash, pul kredit siyosati kabi tushunchalarga batafsil to'xtalib o'tdi va o'z fikrini aytish chog'ida u so'nggi yillarda O'zbekistonda qayta moliyalash stavkasi pasaymadi, u doim ko'tarilib keldi. O'ylaymanki, 6 oydan so'ng qayta moliyalash stavkasi pasayadi. Bu o'z navbatida kredit va depozitlar siyosatiga ijobiy ta'sir qiladi deya anjumanda ta'kidlab o'tdi. Undan tashqari, iqtisodiy rivojlanishning asosiy ssenariysiga ko'ra 2020 yilda yalpi ichki mahsulotning real o'sishi 5.2-5.5% tashkil etishi va 21-22 yillarda bu ko'rsatkich 5.5-5.8%gacha ko'tarilishi haqida prognoz mavjudligi haqida ham ta'kidlab o'tdi. Undan tashqari yillik inflyatsiya darajasi haqida ham fikr bildirarkan, 2020 yil oxirida 12-13.5% oralig'ida bo'lishi va 2021 yilda bu ko'rsatkich o'sha avvallari ham ta'kidlangandek bir xonali raqamga tushirilishi bo'yicha ishlar amalga oshirilishi boshlanganligini aytdi va 2023 yilga kelib inflyatsiya darajasini 5%ga tushirish asosiy maqsad qilib olinganligini ham alohida ta'kidlab o'tdi. Yangiliklarning so'ngida o'sha bugungi kunda yurtimizda
bir qator viloyat hokimliklari, saxiylar hamkorligida o'sha kam ta'minlangan, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan, asosan boquvchisini yo'qotgan nogiron ayollarni farzandlarini sunnat to'ylarini qilib berishga alohida e'tibor qaratilyapti. Shu tadbirlardan bittasi kuni kecha Andijon viloyatida bo'lib o'tdi va bu yerda 51 ta kam ta'minlangan oilani 51 nafar farzandlariga sunnat to'ylari qilib berildi va o'z navbatida bu tadbirdan o'sha farzandlarni asosan onalari juda ham xursand ekanliklarini alohida ta'kidlashdi. Bu qisqacha yangiliklarimiz shulardan iborat. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Sizlarga bugungi yangi kun xushkayfiyat. Omadlik kun bo'lsin. Ha, keldi hammalaringizga. Yangi kun yaxshi kun bilan ko'rganimdan xursandman. Sen. Bugungi axborot soatimiz mana O'zbekistonda kuzatilayotgan yangiliklar bilan sizlar tanishtirib o'taman. Qisqacha bo'lsa. Hozirgi 2020 yilda soliq kodeksida o'zgartirish kiritish bo'yicha yangiliklar joriy etilmoqda. Bu albatta o'sha qonunchilik palatasida soliq kodeksining yangi tahrirdagi loyihasi yuzasidan qizg'in muhokamalar bo'lyapti. Bu vaqtda o'sha taklif muhokama etilib, o'sha tegishli taklif va tavsiyalar berilmoqda. Qonunchilik palatasida deputatlar tomonidan 2020 yil uchun O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti to'g'risidagi qonun qabul qilingandan keyin soliq kodeksida ham yangi tahrirdagi qonun ko'rib chiqish ehtiyoji tug'ilgan deyiladi o'sha parlament saytida. Soliq kodeksi yangi tahrirdagi loyihasi parlament quyi palatasiga kelib tushgan kundan boshlab loyihani birinchi o'qishda ko'rib chiqish uchun tayyorlash ishlariga mas'ul qo'mita, ya'ni byudjet va iqtisodiy islohotlar qo'mitasi huzuridagi deputatlar, parlament quyi palatasi davlat byudjet boshqarmasi mutaxassislari, ekspertlar, hukumat va davlat soliq qo'mitasi vakillaridan iborat ishchi guruh tuzilgan hamda bu ishchi guruh o'sha birinchi yig'ilishda o'tkazilib kuzatilmoqda. Ingisi bu O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasiga kontrakt bo'yicha harbiy xizmatchilarni nomzodlar tanlash bo'yicha o'sha shartlari saralash tartibi e'lon qilingan. Bu bo'yicha o'sha Milliy gvardiya bo'limlari kontrakt bo'yicha harbiy xizmat nomzodlar tanlash tartibi to'g'risidagi nizomga ko'ra Milliy gvardiya xizmatga qabul qilinish uchun o'sha harbiy xizmatchilarni kontrakt asosida o'zlarini saralash nimasi tartibi e'lon qilingan. Bunda nomzodlar dastlabki o'rganish chog'ida hujjatlarni yig'ish, o'rganish, suhbat, tibbiy ko'rik, psixologik o'rganish va jismoniy tayyorgarlik darajasi maxsus tekshiriladi. Bundan tashqari, agar O'zbekistonda sport sohasida umuman o'zini ilmiy darajasiga ega bo'lgan, oliy ma'lumot ilmiy darajasiga bo'lgan unvonlari bo'lgan, birinchi, uchinchi o'rinni egallagan O'zbekiston yoki boshqa jahon nimalarida ular faqat tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Qolganlar o'sha tartib asosida saralash asosida tanlovga qabul qilinadi. Kimlar qabul qilinadi? Harbiy xizmatni o'taganlar, rezervdagilar yoki bo'lmasa zaxiradagi ofitserlar, oliy o'quv yurtlarining harbiy kafedrasini yoki harbiy xizmatini tugatganlar, o'sha SCHRda xizmat qilganlar, ular hammasi harbiy xizmat Milliy gvardiyani kontrakt asosida harbiy xizmatchiligida qabul qilinishi mumkin. Bunda o'sha yana bir nimasi o'sha o'g'il bolalar bo'yi 1.75dan 1.85gacha ayollar 1.70dan qabul qilinadi. Yoshi 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar va boshqa nomzodlar bo'yicha 40 yoshgacha zaxirada kapsula. Senat davlat majlisida Samarqand shahri va Samarqand tuman chegaralari o'zgarish masalasi ham ko'rilmoqda. Ya'ni o'zgartirish Samarqand shahri bilan Samarqand chegarasi. O'zbekiston Respublikasi Oliy va Senatining 24-yalpi majlisi 31 kuni Toshkent shahri chaqirilishi haqida avval ham xabar berilgan. Parlament yuqori palatasi axborot xizmati xabariga ko'ra Senat yalpi majlisida Samarqand shahri va Samarqand tuman chegaralarini o'zgartirish hamda boshqa masalalar kun tartibiga kiritilgan. Yalpi majlisda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi to'g'risidagi, volontyorlik faoliyat to'g'risidagi, kasaba uyushmalari to'g'risidagi qonunlar ko'rib chiqilishi, faol investitsiya va ijtimoiy rivojlanishda davlat dasturining
2019 yıl 3. çorakta icrası yüzyılsa Vazirlar Mahkemesi'nin sohbeti işte ilan kılınıyor. Yani spor kabarları gibi sıkıca tutarlı uçuştu, joyuz toplu. Ama biz bilhassa Roşa Elmatı, bu Uzbekistan hakemlik faaliyeti bu için. Roşa Elmatı uzun hakemlik faaliyetini yakınlı yaptı. Roşa Elmatı resmen hakem sıfatıdaki halkları faaliyetini yakın yasadı diye haber veriyordu. Alişer Nikilbay, o fikri karargahı da şu münasebet olan Arap'ta bana şunluk dediler. Roşa Elmatı bilhassa bir neçe yıl halkları hakemlik faaliyeti gibi önce cahan bunları geldi, en yukarılardan birini egeller kurulaydı. Cahan cimpiyonatı gibi opşumu halkları oyunlarını 11 madde hakemlik utkazıyan Osyo'nun en yakşı 5 madde en yakşı hakemlik soplanadı. Cahan cimpiyonatı, Brezilya'da bunu utkazıyan cahan cimpiyonatı gibi en kub hakemlik gibi hakem soplanadı. Ve hazırki günde Roşa Elmatı Uzbekistan Futbol Federasyonu Asosiyasiyasının birinci vice prezidenti sorularadı. İtibarlarınız için rahmet. Hırvatiya mor sohbasında 20 bin nefer işçi kadınlar. Hırvatiya payitahtı Zagreb şehirde namoşçiler, namoşçiler ötkizmaktı. Namoşçilerin asos, namoşçilerin asosiy maksadı. İş hakkını, onların iş hakkı yüklemesini kubaydırış ve iş maaşını, iş hakkı maaşını oşirishni talab qilayotgan. Bu yo'lda qatnashayotganlarning asosiy qismlari maktab o'quvchilari, oliy ta'lim va ma'rif sohasida faoliyat yuritayotgan xodimlar. Zagreb markazidagi ko'chalarda avtomobil qatnovi hozirgi falaj holatiga keltirilgan. Tramvay va avtobus haydovchi avtobus qatnovlari vaqtincha to'xtatib turildi. Zelenskiy Rossiya bilan munosabatlari o'ta murakkab deb atadi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy mamlakat qarovlari Yevropa bilan birlashish yo'lini tanlaganligi, Rossiya bilan munosabatlari o'ta murakkab vaziyatda ekanligini aytib o'tdi. Avvalroq Ukraina prezidenti ukrainalik biznesmen Igor Kolomonskiy New York Times gazetasiga bergan intervyusida Rossiya va Ukraina o'rtasidagi munosabatlar tiklanishi o'ta muhim ekanligini aytgandi. Rossiya bilan o'ta murakkab vaziyatdamiz. Biz muloqotni boshladik. To'g'rirog'i 4 rahbar Normandiya uchrashuvi davomi boshlanadi, dedi Zelenskiy. Parijda 9 dekabr kuni Fransiya, Germaniya, Rossiya, Ukraina o'rtasidagi Normandiya shaklidagi uchrashuv bo'lib o'tadi. Rossiya ilk bor o'z super qurolini AQShga ko'rsatdi. Rossiya mudofaa vazirligi Amerika inspektorlarga avangard gipertovushli raketa majmuasini ko'rsatdi. Ushbu majmua Moskva Washington o'rtasida 2010 yilda imzolangan strategik muhim qurollarni yanada qisqartirish, cheklash bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risida shartnoma doirasida ko'rsatildi. Vazirlikning bildirishicha avangard 2019 yil dekabrdan jangovar navbatchilikka qo'yiladi. Vladimir Putin 2018 yil mart oyida avangardning qanotli jangovar blok tovush tezligidan 20 barobar tezroq uchishini, uning yuzasidagi harorat 1600 dan 2000 darajaga tashkil etishini aytgandi. Shu bilan birga raketa ishonchli ravishda boshqarilishini qo'shimcha qilgan. Yevropa ittifoqi hakerlari IŞİD axborot resursini ishdan chiqardi. Yevropa politsiyasi agentligi, Yevropa hakerlari, Belgiya federal politsiyasi mutaxassislari bilan birgalikda IŞİD terrorchilik tashkilotining AMAQ agentligi deb nomlangan axborot resursiga muvaffaqiyatli kiberhujum uyushtirdi. Bu haqda TASS xabar tarqatgan. Hakerlar taxminan 1 yil tayyorgarlik ko'rgan, operatsiya 21-22 noyabr kunlari o'tkazilgan. Kiber hujum davomida ushbu axborot resursiga aloqador minglab foydalanuvchilar bloklab qo'yilgan. Polsha Britaniyadan o'zining 100 tonna oltinni qaytarib oldi. Polsha Milliy banki Britaniyadan 1939 yilda ikkinchi jahon urushi boshlangandan keyin
u yerga jo'natilgan 100 tonna oltinni qaytarish bo'yicha katta ko'lamli amaliyotni yakuniga yetkazdi. Amaliyot maxfiy ravishda o'tkazilgan deb xabar beryapti. Berilgan ta'kidlanishicha oltinni tashish bir necha ming kishi jalb qilingan. Ularning aksariyati bank xavfsizlik xizmati xodimlari bo'lgan. Oltin yombilari noyabr oyi davomida Polshaning Varshava va Poznandagi aeroportlarga samolyotlar orqali yetkazilgan. Hammasi bo'lib samolyotlar 8 marotaba reys amalga oshirilgan. Polsha oltinni Angliya, Ukraina, Ruminiya, Turkiya, Suriya, Livan va Fransiya orqali yetkazilib, u yerda 80 yil saqlangan. Qaytarilgan oltinning umumiy qiymati 4.2 milliard yevroni tashkil qiladi. Angliya Milliy banki oltinning bir qismini o'z joriy hisob-kitoblari uchun o'zida saqlab qoldirgan. Bugungi kunda Polsha o'z oltin zaxirasi bo'yicha 22-chi o'rinda turibdi dunyo miqyosida. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli akademiya tinglovchilari. Bugun O'zbekistonda sodir bo'lgan yangiliklar bilan tanishtiruvchi akademiya tinglovchi jo'rayishlari yurtimizda 26 noyabr kuni bo'lgan yangilik va hodisalar bilan tanishtiruvchi. Kecha yurtimizda Shavkat Mirziyoyev Tatariston delegatsiyasini qabul qildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 26 noyabr kuni Tatariston Respublikasi Prezidenti Rustam Minixanov boshchiligida Rossiya delegatsiyasini qabul qildi. Uchrashuvda Rossiya Federatsiyasi subyektlari orasida mamlakatimiz hududlari uchun yetakchi hamkorliklardan biri bo'lib, Tatariston bilan aloqalarini bugungi bosqichdagi dolzarb masalalar va amaliy sherikchilikni rivojlantirish istiqbollari ko'rib chiqildi. O'zaro ishbilarmonlik va madaniy gumanitar almashuvlar faolligini mamnuniyat bilan qayd etilib, joriy yilda Tatariston poytaxti Qozon shahrida O'zbekistonning bosh konsulligi ochilishi haqida fikr va mulohazalar bo'ldi. U keyingi yilda ochilish mo'ljallanyapti. Rossiya ushbu hudud bilan o'zaro savdo hajmini orttirmoqda. Mashinasozlik, neft, gaz, kimyo boshqa tarmoqlarda qo'shma loyihalar amalga oshirilmoqda. O'zaro manfaatli hamkorlik yanada mustahkamlash, tovar ayirboshlashni ko'paytirish, kooperatsiyalarni kuchaytirish hamda qishloq xo'jalik, elektrotexnika va farmatsevtika tarmoqlari, axborot texnologiyalari, uy-joy kommunal xo'jaliklar, sog'liqni saqlash, xalq ta'limi amaliy sohalarida amaliy loyihalarni ilgari surish muhimligini qayd etildi. Uchrashuv so'ngida 2020 yilga mo'ljallangan yo'l xaritasini qabul qilish va sheriklikni kengaytirish bo'yicha ikki tomonlama ishchi guruhining muntazam uchrashuvlari o'tkazishga kelishib olindi. Keyingi yangiligimiz Senatning 24-chi majlisi 30-chi noyabr kuni chaqiriladigan bo'ldi. Oliy Majlis Senatining 24-chi yalpi majlisi joriy yilning 30-chi noyabr kuni shanba kuni Toshkent shahrida bo'lib o'tadi. Bu haqda qaror Senat kengashining majlisida qabul qilinadi. Dastlabki yalpi majlisda ilk bor 2020 yilga mo'ljallangan O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti to'g'risida qonun muhokama qilinadi. Xuddi shuningdek, yalpi majlisda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi to'g'risidagi yangi qonunlar muhokamasi, yangi tahrirdagi bundan tashqari voluntariat faoliyat to'g'risidagi hamda kasaba uyushma to'g'risidagi 1993 yil 22 yanvarda fuqarolik, oilaviy va jinoyat ishlari bo'yicha hududiy huquqiy yordam hamda huquqiy munosabatlar to'g'risidagi konvensiyaga doir bayonnoma ratifikatsiya qilish to'g'risidagi qonunlar ko'rib chiqiladi. Bundan tashqari majlisda kun tartibida faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlantirish yili davlat dasturining 9 oylik ijrosi bo'yicha Vazirlar Mahkamasi hisoboti ham eshitiladi. Bundan tashqari Samarqand shahar va Samarqand tumani chegaralarini o'zgartirish, Vazirlar Mahkamasiga boshqona organlari tomonidan qonun hujjatlari ijrosi ijro etilish holati, arzon uy-joylar qurish, gaz va elektr ta'minoti bilan bog'liq parlament so'rovlarini yuborish to'g'risida masalalar ham majlis kun tartibiga kiritilgan.
Keyin yangiligimiz budjet tashkilotlari oziq-ovqat tovarlarining asosiy turlari uchun cheklangan narxlar o'rnatiladi. 2019-20 yillarga kuz qish bahor mavsumlari respublika aholisining ijtimoiy soha muassasalarini asosiy turdagi qishloq xo'jalik mahsulotlari bilan kafolatni ta'minlash chora-tadbiri to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi. Qarorga muvofiq budjet tashkilotlari uchun qishloq xo'jalik mahsulotlari va ijtimoiy ahamiyatga ega oziq-ovqat tovarlarining asosiy turlari xarid qilishga cheklangan narxlar o'rnatiladi. 2020 yil 1 yanvariga qadar zaxiraga qo'yilgan mahsulotlar ichki iste'mol bozoriga yetkazib berish va savdo shoxobchalarini joylashtirish jadvallari ishlab chiqilmoqda. Bunda mahsulotlar respublika barcha mintaqalar, shu jumladan tog'li va borish qiyin bo'lgan hududlarda ham bir tekis taqsimlanadi. Asosiy bu qish bahor mavsumiga 4 turdagi mahsulotlar, ya'ni kartoshka, piyoz, sabzi, guruch qishloq xo'jalik mahsulotlari respublika bo'yicha jami zaxirasi 414399 tondan tashkil etmoqda. Hozir bu bo'yicha to'liq hammasi rejalashtirilib, ishlar olib borilmoqda. Bundan tashqari keyingi xabarimiz hozirgi kunda pul kredit siyosatini yuritish eng samarali usullardan biri bu inflyatsion targetlash rejimidir. Butun dunyo pul kredit siyosati rejimlari 4 xil. Hozirgi paytga kelib dunyoda 40dan ortiq rivojlangan davlatlar inflyatsion targetlash rejimiga o'tgan. Bu haqda 26 noyabr kuni Markaziy bankda bo'lib o'tgan matbuot anjumanida to'liq muhokama qilingan Moliya vazirligi birgalikda muhokamasi bo'lib o'tdi. Dunyo bo'yicha 4 turdagi kredit siyosati rejimlari mavjud. Bular inflyatsion targetlash rejimidagi davlatlar, monetar targetlash rejimidagi davlatlar, aralashuv kursini targetlash rejimidagi davlatlar. Aralash yuqorida ikkita rejimni industrial aralash qo'llaniladi. Xalqaro valyuta jamg'armasi hisoblariga ko'ra qaratiladigan bo'lsak, inflyatsion targetlash rejimiga o'tayotgan davlatlar soni tobora ortib borayotganini ko'rishimiz mumkin. Hozirgi paytga kelib dunyoda 40dan ortiq rivojlanayotgan va rivojlangan davlatlar inflyatsion targetlash tizimiga o'tgan. Hozir butun dunyo bo'yicha targetlash tizimiga o'tgan davlatlar to'g'risida ma'lumotlar Markaziy bankda nimasi olingan. Hozirgi kunda xususan hamdo'stlik mamlakatlaridan nima oladigan bo'lsak, Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Armaniston, Ukraina singari mustaqil davlatlar hamdo'stlik davlatlari ham inflyatsion targetlash rejimiga o'tgan davlatlar hisoblanadi. Keyingisi o'tamiz. Soliq O'zbekistonda mol-mulk, yer va yagona yer solig'ini to'lash muddatlari o'zgartiriladi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 25 noyabr kuni qabul qilingan qarori bilan mahalliy davlat hokimiyat organlari tomonidan yuridik shaxslarning mol-mulkiga solinadigan soliq, yer solig'i va yagona yer solig'i bo'yicha to'lash muddatlari o'zgartirilishi tartibi to'g'risida nizom tasdiqlangan. Nizomga ko'ra, yuridik shaxslarning mol-mulklariga solinadigan soliq, yer solig'i, yagona yer solig'i to'lash muddatlari mahalliy davlat hokimiyat organlari tomonidan moliyaviy holati, soliq qarzdorligi belgilangan muddatda to'lashga imkon bermaydigan yuridik shaxslar uchun o'zgartiriladi. Bunda quyidagi asoslardan biri mavjud bo'lishi kerak. Birinchidan, agar soliqlar, penyalar, jarimalar bo'yicha qarzdorlik bir martalik to'lov soliq to'lovchilarning bankrotligiga olib kelsa, ikkinchidan soliq to'lovchilarning ishlab chiqarish yoki tovarlar, xizmatlar realizatsiyasi mavsumiy xususiyatga ega bo'lsa, uchinchidan soliq to'lovchilarga tabiiy ofat, texnologik falokat yoki yengib bo'lmaydigan kuchlarning boshqa holatlari natijasida zaruran yetkazilgan taqdirda soliq to'lash muddatini 1 oydan 24 oygacha uzaytirish bo'yicha, birinchidan soliq qarzdorligi butun summasiga yoki uning bir qismi yoki yuzaga keladigan soliq qarzdorligiga nisbatan
mazkur nizomda nazarda tutilgan bir soliq yoki soliq yoki soliqlarning bir necha turlari bo'yicha o'zgartirilishi mumkin. Soliqlarni to'lash muddatlarini o'zgartirish Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi, viloyatlar, Toshkent shahar xalq deputatlari kengashlarining tegishli qarorlariga asosan amalga oshiriladi. Keyingi xabarimiz men boraman. Butunjahon shaxmat olimpiadasi Butunjahon shaxmat olimpiadasida ishtirok etgan O'zbekistonning shaxmatchilari taqdirlandi. Joriy yilning 28 oktyabr 6 noyabr kunlari Turkiyaning Chorum shahrida 16 yoshgacha bo'lgan sportchilar orasida Butunjahon shaxmat olimpiadasi o'tkazildi. Bu olimpiadada 38 ta davlatdan 44 ta jamoa qatnashib, umumiy hisobda 300 dan ortiq sportchilar qatnashgan. Musobaqada O'zbekiston milliy terma jamoasi Ozarbayjon milliy terma jamoasidan keyin 2-chi o'rinni egalladi. 3-chi o'rinda Belarus milliy jamoasiga nasib etgan. Hozirgi kunda sportchilarni musobaqada qatnash xarajatlari raqamli iqtisodiyotni qo'llab-quvvatlash raqamli ishonch fondi tomonidan moliyalashtirilib, sportchilarni taqdirlash ishlari olib borilmoqda. Bu so'nggi xabarimiz edi. E'tiborlaringizga rahmat. Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugungi axborot soatida jahon yangiliklari bilan men tinglovchi Dilmurodov do'stlarga batafsil ma'lumot berib o'taman. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy haftada bir marta bajariladigan ishlar to'g'risida fuqarolarga ma'lumot berish haqida ma'lum qildi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy mamlakatda yuz bergan so'nggi voqealar haqida so'zladi. Bu murojaatini Rossiya Ukraina 2018 yilda hibsga olingan kemalarni qaytarib berganidan boshladi. Bundan tashqari u 2020 yil uchun mamlakat byudjeti qabul qilinganligini haqida so'z yuritdi. Ikkinchiligimiz Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Qatarga tashrifi davomida ushbu davlatdagi Turkiya harbiy bazasiga keldi. Turkiya rahbarining so'zlariga ko'ra, Anqara uchun Qatarning xavfsizligi Turkiyaning xavfsizligi kabi muhim. Erdoğan Turkiyaning Qatardagi harbiy bazasi uning mudofaa salohiyatini kuchaytirish va hamkorlikda mashg'ulotlar o'tkazish uchun tashkil etilganligini qayd etdi. Qozog'iston poytaxti Nur-Sulton shahrida Suriya bo'yicha bo'lib o'tadigan muzokaralarga BMT, Iordaniya, Livan va Iroq vakillari kuzatuvchilari sifatida taklif etildi. Bu haqda Qozog'iston Tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati rahbari Oybek Smadiyarov ma'lum qildi. Uning ma'lum qilishicha Suriya bo'yicha 14-chi xalqaro uchrashuv 10-11 dekabr kunlari bo'lib o'tadi. Nur-Sultondagi uchrashuv kun tartibiga Suriyadagi siyosiy jarayonlarni tezlashtirish masalasi kiritilgan. Tojikiston prezidenti Imomali Rahmonni Nobel mukofotiga ilgari surish taklifi bildirildi. Ushbu tashabbusni Tojikiston prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruv institutining xalqaro munosabatlar fakulteti dekani o'rinbosari va 3-chi bosqich talabasi bildirgan. Imomali Rahmon nomzodini ushbu mukofotga ilgari surish birinchi marta taklif qilinmayapti. 2000 yilda Tojikiston xalq yozuvchisi Sattor Tursun aynan Rahmon ushbu nufuzli mukofotni olishga loyiqligini aytgandi. 2018 yilda Tojikiston O'zbeklar jamiyati Imomali Rahmon va O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev nomzodlarini Nobel mukofotiga ilgari surish uchun imzolar to'plash kampaniyasini boshlagandi. E'tiborlaringizga rahmat.